Assalomu alaykum, qadrli React dasturchilari. Bugungi darsimiz handling events. Bu React dasturlashning asosiy va chiroyli joylaridan biri hisoblanadi. Bugungi darsimizda this keywordsdan foydalanish, array function va qolaversa ko'plab narsalarni o'rganamiz. Darsga tayyormisiz? Qanunda boshladik. Bu bizani handle events dars bo'limimiz, ya'ni handle ushlamoq, events bu hodisalar. Ya'ni turli xil hodisalar, ya'ni mishka bosilishi, knopkaga yoki klaviaturadan bironta narsa bosilishi, bularning hammasi eventsga kiradi. O'sha eventsdan ushlash, ya'ni ushlagich funksiya yaratamiz, o'sha bo'yicha dars o'tamiz. Xo'p, oldingi darsimizda mana listdan foydalangan edik. Buni ochib qo'yaman mana. Mana taglar yo'q degan oxirgi ko'rinish turibdi. Endi bu joyga o'tib, listni counterga almashtiramiz. Counter. Endi bizda counter oldingi counter degan kodimizda, mana oldingi aytib o'tgan kodimizda yana davom etamiz. Buni ikkalasini comment yopib qo'ysak bo'ladi, bo'lmasa console'da ko'rsatadi, foydalanmayapsan deb, o'shaning uchun comment yopib qo'yaylik. Xo'p, bu joyda endi browserga o'tadigan bo'lsak va refresh beradigan bo'lsak, mana zero increment oldingi kodimizda natijasi. Xo'p, buni zoom qilib qo'yaman yana bir marta. 300 da turibdi. Agar sizlar uzoq turgan bo'lsa, e'tibor bermanglar. Xo'p, endi bu funksiyalarimizni pastga olib qo'yaman render funksiyadan tagga. Bizga xalaqit bermasin. Endi eventslar uchun biz doimo 10 yozardik, eslaringizdami? Mana 10 click 10 kdown mana 10 kdown shunday ko'rinishda ketadi. Lekin biz oddiygina HTML da yozganimizda 10k, ya'ni hamma harflar kichkina harf bilan yozilardi. 10 click bo'lsa ham kichkina harf bilan yozilardi. Lekin biz hozir JSX dan foydalanamiz, ya'ni bu JSX hisoblanadi, aytib o'tganman darsida. Bunda faqat camel case orqali yoziladi hamma attribut. Tushunarlimi? 10 click. Mana endi biz faqat bu joyda 10 clickni ko'ramiz. Xo'p, bu 10 click ichiga biz jingalak kosni ochgan holatda ichiga funksiya berib yuborishimiz kerak. Bu funksiyani endi mana bu counterlik funksiya klassini ichida yarataman. Bu funksiyamiz nomi nima bo'ladi? Handle increment. Handle increment funksiya. Tushunarlimi? Xo'p, nimaga handle increment? Bu handle ushlagich, ya'ni event ushlagich ma'nosida, increment esa bu funksiyani qiladigan ishini ma'nosi. Tushunarlimi? Doimo funksiya yaratgan paytingiz bu funksiya nima ish qilishini biling va o'shanga mos nom qo'ying. Bu katta loyihalarmi, kichik loyihalarmi juda asqotadi. Ya'ni funksiyangizni qidirayotgan paytda, yana boshqa narsalar qilayotgan paytda juda asqotadi nomi bir xil ekanligi. Xo'p, endi bu 10 click ichiga berib yuboramiz. This točka handle increment. Mana handle increment degan funksiyani berib yubordik. Xo'p, endi bu funksiyani ichida console'ga biror nima chiqazamiz. console.log clicket increment. Clicket increment. Tushunarli? Kelinglar, bitta yurakcha ham chiqazib qo'yaylik. Yoki mana bu kompyuter ishlatib o'tirgan bo'lan chiqazib qo'yamiz. Mana chiqib turibdi. Xo'p, handle increment. Endi buni sahnat qilamiz va console'ga o'tamiz. Console'ga o'tadigan bo'lsak, mana increment ni bosadigan bo'lsak, bizani bu funksiya ishladi. Mana bir necha marta bosadigan bo'lsak, 2, 3 oshayapti. Buni ham kattalashtirib qo'yaman mana. Bunaqa qilib, yaxshi ko'rinyapti hammaga. Xo'p, zero increment. Mana increment bosadigan bo'lsak, funksiyamiz ishladi. Demak, bu funksiyamizni biz to'g'ri berib yubordik. Xo'p, endi bu funksiya nima qiladi? Odatda increment degan funksiya bizda state'dagi countning qiymatini oshirishi kerak. Mantiqan shunaqa, to'g'rimi? Xo'p, buning uchun biz oldin this ya'ni counterning counter degan komponentaning, ya'ni classning countni ko'rishimiz kerak. Buning uchun men bu joyga yozaman. this.state.count, ya'ni this counterning state ichidagi filter state o'shaning count. This keywords haqida bilasizlar, this bu qayerda bo'lsangiz ham mana bu otasini ko'rsatadi. Tushunarlimi? Bironta obyekt yoki funksiyaning ichida bo'lasizmi, otasini ko'rsatadi umumiy filtrlari bilan. This state count. Xo'p, endi buni ishlatadigan bo'lsak, mana refresh beraman bir marta va buni handle incrementni bosaman. Xatolik berdi. Keyin katalogni sakichiraytirib ko'rsataman. Cannot read property state of undefined. Ya'ni state degan propertying aniqlanmadi deyapti. Xo'p, buning sababi nimada? Buning uchun biz this ni chiqazib ko'rishimiz kerak faqat. Mana this ni chiqazib ko'radigan bo'lsak,
va buni boshqatdan konsolni ochib qo'yaman va incrementni boshqatdan bosaman. Mana clicked increment i kompyuter o'tirgan bola va undefined. Ya'ni o'zi zishni o'zi aniqlanmayapti. Bu nima sababdan bo'lyapti? Kelinglar shu borani shu narsani tushunish uchun sal ichiga kiramiz JSX ni. Xo'p, bu joyda oldin siz JavaScriptda berib yuborgan payti handle incrementga mana bunaqa ko'rinishda kaos ochadingiz. Agar siz JavaScriptdan foydalangan paytida, chunki on click degan nimani o'zi, attributni o'zi to'liq JavaScript kodini o'qirdi. Bu joyda bu Reactda unaqa emas, ya'ni JSX da foydalangan paytda siz on clickga this handle increment degan funksiyani callback funksiya tariqasida berib yuborasiz. O'shaning uchun bu callback funksiyani on click bo'lgan paytdagina chaqirib ishlatadi. Tushunarlimi? O'shaning uchun ham Reactda hech qanaqa add event listenerlardan foydalanish shart emas. Shunchaki on clickni yoki kdown up hammasini o'rniga siz beradigan metodlaringizni, ya'ni funksiyalaringizni berib qo'ysangiz bo'ladi. Bu o'sha hodisa bo'lgan paytdagina o'sha funksiyalarni chaqiradi. Tushunarlimi? Xo'p, endi nimaga ishlamadi degan savol tug'ilishi mumkin. Buning uchun biz quokadan foydalangan holatda sizlarga boshqa oddigina JavaScript, ya'ni vanilla JavaScriptda buni ma'nosini tushuntirib beraman. Vanilla JavaScript shuni aytib o'tay, oddigina JavaScript, ya'ni hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan narsaga vanilla deyiladi. Tushunarlimi? Vanilla JavaScript shu ma'noda. Endi qisqa buyruq orqali men yangi fayl yarataman. Buning uchun macOS sistemasidan foydalanadiganlar uchun command, shift va p harfini bosgan holatda, agar Windows foydalanuvchi bo'ladigan bo'lsa, control, shift va p ni bosgan holatda vscode'da shu joyga yozamiz. Agar siz quokajs degan extensions ni yuklagan bo'lsangiz, quoka deb yozganingizda mana quokajs new file degan nima chiqadi, bo'lim chiqadi. Aytib o'tganimdek, buni qisqa klavish orqali qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana o'zim qo'yganman. Enter ni bosaman va sorry deb bizdan qanaqa turdagini yaratasan? JavaScript yoki TypeScript? Biz JavaScript yozamiz, o'shaning uchun JavaScript faylni yaratdim. Terminalni yopib qo'ysam bo'ladi, bizga terminal shart emas. Biz joyda endi misolni ko'rsatishni boshlayman. Constant person, biz oddigina person degan obyekt yarataylik. Buning ichida name degan filter, ya'ni property maydoni bo'lsin. Buning nomi GoCodingGo. GoCodingGo bo'lsin. Xo'p, buning ichida yana bitta funksiya bo'lsin, run degan funksiya. Funksiya bo'lsin va bu funksiya qiladigan ishi console.log zisni chiqarsin. Va endi biz o'sha person degan personning run degan funksiyasiga murojaat qilaylik. Bu holatda nima bo'ldi? Agar CocoaJS dan foydalanmagan bo'lsangiz, buni extensions ni yuklab olib foydalansangiz, juda oson va tushunarli tariqasida ishlaydi. Siz shunchaki person.run ni berib yuborsangiz, aynan o'sha funksiyani qayerda chiqish kerak bo'lsa, o'sha qatorda natijani chiqaradi. Tushunarlimi? Xuddi Google Chrome'ning console'idek bir xil narsani beradi. Mana name GoCodingGo run degan funksiya bor ekan deyapti ichida. Ya'ni bu this keywordda boy aytib o'tganimdek personni o'zini qaytaradi to'liq. Endi bu holatda biz bu funksiyaning ichiga callback funksiya berib yuboraylik. Xuddi boya mana bu counterda berayotgan handle incrementdek callback funksiya beramiz. Endi bu callback funksiya bu joyda berilishi kerak, to'g'rimi? Endi bu joyda yozaman. Constant callback. Callback run. Kechirasizlar, bu joyda function deb yozish kerak edi. Function callback run. Endi bu joyda console.log this. Bu ham xuddi shu narsani qilsin. Endi callback runga mana bu run degan funksiyaning ichiga callback runni berib yuboramiz. Mana person deb chiqaraman. Buni tepaga olib qo'yaman. Alt va tepaga yoki pastga bo'lgan buyruqni bosish orqali buni qilsa bo'ladi. Windowsda ham, Macda ham. Xo'p. Callback degan funksiyani endi bu run degan funksiyaning ichida ishlatib ko'raylik. Nima natija berar ekan? Berar ishlatadigan bo'lsak, mana callback run degan funksiya ishladi. Bu joyda run deganga callbackni o'zini berib yubordik, ya'ni bu funksiyani. Endi bu run degan funksiyaning ichida bu callbackni ishlatdik. Callbackni ishlatgan paytda mana bu 12-chi qator ishladi va undefined degan qiymat chiqdi. Xo'p, bu nima sababdan chiqdi? Shuni aytishdan oldin buni qisqa sintaksga o'tkazib olay. Mana functionni o'zini nima qilmasdan, ikkita nuqta qo'ymasdan to'g'ridan-to'g'ri shuna qilib yozib kelsangiz ham bo'ladi bemalol, ishlayveradi. Xo'p, keling, endi callback run degan funksiya nima uchun ishlamaganligini, ya'ni bu joyda callback bergan paytda nima uchun undefined chiqqanini tushunib olamiz. Bizda bu joyda this ni chiqarayotgan paytda bu run degan funksiyani o'zi bu person degan obyektni ichida joylashgan edi, to'g'rimi? Lekin mana bu callback run degan funksiya hech qanaqa obyektning ichida yoki klassning ichida joylashmagan, shunchaki faylda joylashgan. Faylning ixtiyoriy joyida. O'shaning uchun bu callback run degan funksiyani biz person degan obyektning ichiga tiqishimiz kerak. Xo'p, buning uchun nima qilinadi? Buning uchun funksiyalarning bind, ya'ni
bog'lamoq degan funksiyasi ishlatiladi. Buning uchun biz ichiga obyekt berib yuboramiz person. Endi bu callback run degan funksiya xuddi mana bu joyda joylashgandek ishlayveradi. Mana bu joyda callback run degan funksiyaga aylangandek bo'ladi. Console.log this. Endi bu joyda this ni ko'radigan bo'lsangiz, name gocodingo and run degan nima ko'rinyapti. Xo'p, menimcha buni example tushunarli bo'ldi. Endi counterimizga, ya'ni o'zimizning React dasturimizga qaytib, bu narsani aytib o'taman. Don't save. Endi bu joyda ham xuddi shu narsani qilishimiz kerak. Ya'ni bu joyga bind qilib ketishimiz kerak. Bind qilamiz va bu joyga this deb yozamiz. Va bu this bizga counterni o'zini beradi. Endi bizdagi mana bu handle increment degan funksiya o'zi counterni ota sifatida qabul qiladi. Aytishlaringiz mumkin, o'zi handle increment rostdan ham counter degan klassning ichida joylashgan-ku deyapsiz. To'g'rimi? Lekin siz render degan funksiyaning ichida handle incrementdan foydalangan paytingiz u buni bilmaydi. Men bilan u funksiyani otasi 1, ya'ni ikkalasining ham otasi counter ekan deb tushunmaydi. U shunchaki o'sha funksiyani chaqiradi. Bu funksiyada ichidagi this esa bu o'zini ko'rsatmaydi, ya'ni bu joyda chaqirilgan holatdagi thisni ko'rsatadi. Xuddi boya bind qilganimizdek, endi buni ham bind qildik. Endi bu joyda onclick ishlayotgan payti bu funksiyani, mana bu render degan funksiya, endi bu handle increment degan funksiyani xuddi mana bu counterning funksiyasi ekanligini tushunib oladi. Endi buni ishlatadigan bo'lsak, bu yoqqa o'tib incrementni bosadigan bo'lsak, mana counter chiqdi. Juda chiroyli va sodda. Xo'p, davom etamiz. Endi buni qilishning yana bitta yo'li bor. Buning uchun bizga konstruktor yordamga keladi. Konstruktor. Konstruktor nima? Konstruktor. Konstruktor nima? Konstruktor bu counter degan klassni, ya'ni komponentani yaratayotgan payti ishga tushadigan birinchi funksiya. Bu funksiyada ko'pincha birinchi turadigan o'zgaruvchilar, ya'ni maydonlar birinchi qiymatga nima qiladi? Qo'yiladi. Xo'p, bu yerda endi console.log this'ni chiqarsin bu ham. Bu holatda ko'ramiz. Endi 9-chi qator e'tibor beringlar. Counter JSX 9-chi qator. Bu joyga o'tadigan bo'lsam, mana nima dedi? Must call super constructor in derived class before accessing. Ya'ni siz super degan konstruktorning ichida superni foydalanmadingiz. Bu nima deyapti? Siz agar konstruktordan foydalansangiz, counter degan klassni yaratayotgan paytda ishlaydi dedim. Lekin bu counter degan klass child class hisoblanadi. Ya'ni bu extensions olgan komponentadan. Ya'ni bu counterni o'zini ham otasi komponenta degan klass hisoblanadi. O'shaning uchun biz komponentani ham konstruktorni ishlatishimiz kerak. Buning uchun biz super degandan foydalanamiz. Super. Super bu otaning konstruktori. Ya'ni siz ixtiyoriy klassdan vorislik olishingiz mumkin. O'sha ichidagi konstruktorni foydalanish uchun siz superdan foydalanasiz. Ana endi saqlant qilib kodimizga o'tadigan bo'lsak, mana counter JSX endi 10-chi qator, boya 9-chi qator edi. 10-chi qatorda mana counterni o'zi chiqib keldi. Xo'p, endi bu joyda ham xuddi shu narsa ishni qilsak bo'ladi. Mana endi bu yerda emas, handle incrementni tepani o'zida band qilib ketsak bo'ladi. Buni o'chirib tashlashim mumkin. Mana bu joyga konstruktorni ichiga yozaman. This handle increment this точка handle increment bind this. Juda g'alat kod bo'ldi-ya. Keling buni tushuntirib beraman. This handle increment degan bu counterning handle increment degan funksiyasi deyapti. This handle increment точка bind. Ya'ni bind, ya'ni bog'landi. Endi handle increment ichidagi this ni foydalangan paytingiz siz mana bu to'g'ridan-to'g'ri counterga murojaat qilasiz. O'sha narsani ta'minlab berdi. Tushunarlimi? Siz ixtiyoriy joyda handle incrementni chaqirgan paytda uni ichidagi this deganini ko'rmoqchi bo'lsangiz, bu to'g'ridan-to'g'ri counterga murojaat qiladi bu holatda. Endi buni yana ishlatib ko'ramiz. Mana incrementni bosadigan bo'lsak, xuddi oldingidek natijani olamiz. Clicked increment. Bu joygacha bo'lgan narsada ancha narsa yozdik. Super handle increment, bind, yana xolos, yana bir nimalarni yozib tashladik. Xo'p, o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin, bu sintaksisi juda g'alati, men tushunmayapman. Iltimos sabr qiling. Menda ham xuddi shunaqa holat bo'lgan. Sabr qilsangiz, bu holatdan albatta o'tib ketasiz. Vaqti kelib, bu narsalarni tushunish juda oson bo'lib qoladi. Hozir bu boshlang'ich, siz React ni boshlang'ich dasturchisi bo'lsangiz, bu narsalarga sabr qilib, o'tib ketavering. Tushunmasangiz ham, keyingi darslarda bunga tobora ichiga kirganimiz bilan siz tushunib ketasiz. Tushunarli? Handle increment. Clicked increment this. Endi bu joyda bu narsani qilishning juda oson yo'li bor. Qanaqa yo'li deyishlaringiz mumkin. Endi biz konstruktorni ham o'chirib tashlaymiz. Biz error function, ya'ni ko'rsatkichli funksiyalardan foydalanamiz. Bu joyda aytib o'taman, mana handle incrementga to'g'ridan-to'g'ri buni berib ketaman. Yoki bu joyda bu tursin. Mana bu tursin. Mana bu joyda handle increment degan funksiyani chaqirishdan oldin bu joyga error function berib ketaman.
this handle increment. Endi bu funksiyani chaqirib qo'yishim kerak. Aytishingiz mumkin, boya JavaScriptda aytayotgandingiz, JavaScriptda chaqiriladi funksiya. Nimaga JSX-ning ichida yana funksiyani chaqiryapsiz deb o'ylashingiz mumkin. Yo'q, bu joyda boshqacha holat bo'layapti, sezayotgan bo'lsangiz. Bu error function bu mana bu funksiyani chaqiryapti. Lekin biz hali bu error functionni chaqirmadik. Demak, biz funksiyani hali chaqirmadik. 10 klikning ichida berilgan callback degan funksiyani. Agar endi biz buni chaqiradigan bo'lsak, bu joyda yana ishlaydi. Mana incrementni bosgan paytda click get increment counter. Ya'ni endi bu funksiyamiz handle increment ishlatayotgan payti bu joyda thisni o'zi avtomatik tarzda bind qilib ketadi. Bu joyda endi demak error function, ya'ni ko'rsatkichli funksiya bizga buni avtomatik tarzda bind qilib beradi. O'shaning uchun bu joyda this degan chaqiradigan bo'lsak, bu joyda thisni ko'radi. Xo'p, endi bu joyni o'zida yozib ketishi mumkin. Bu funksiyani o'zini yozgan payti error function qilib yozib ketadigan bo'lsak, bu avtomatik tarzda bind bo'ladi. O'shaning uchun bu joyda endi bu funksiyani chaqirib o'tirmasdan to'g'ridan-to'g'ri shu narsani yozib, toza clean kod yozamiz. Ya'ni chiroyli kod bo'ldi. Toza kod bo'ldi, hamma tushunadigan. Click get increment this. Mana bu joyga o'tadigan bo'lsak endi incrementni bosadigan bo'lsak, nima bo'ladi? Click get increment counter. Xo'p, demak bu narsamiz ishladi. Bugungi darsimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi darsda increment buttonimizning to'liq ishini qilamiz. Ya'ni keyingi safar increment degan button bosilgan paytda counterning qiymati oshadi va bu joyda spanda ko'rsatilgan 0 o'zgaradi. 1, 2, 3 yoki buning yoniga yana decrement degan buttonni ham qo'shishimiz mumkin. Shu bilan mana do'stlar, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Do'stlaringizga ham ulashsangiz albatta qarshi emasmiz.